Xullas barchangizga assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. Bugun sizlarga 90% o'xshab beradigan strategiyani ko'rsataman. Bu o'yinlarni o'ynashlaringizni astoydil chin ko'ngildan qo'rqmayman, chunki yutqazib yurgan bu o'yinlarga berilib qolgan odamlar juda ham ko'p. Oramizda shu o'yinlarning orqasidan qarzga botib ketgan turli xildagi muammolarni o'zini boshiga anaqa qo'ygan odamlar juda ham ko'p. O'sha uchun o'zlariga ehtiyot bo'linglar, bizani qiladigan yakka yagona ishimiz shu o'yinlarda foyda qilinglar, zararga kirib ketmanglar deb biza mana shunaqangi strategiyalarni sizlarga olib chiqib beramiz. Bugungi strategiyamiz Scratch Card o'yinida bo'ladi. 3 ta 8 tarz programmasida strategiya qilsa bo'ladi bunda. Qolganlarda sinab ko'rmaganman. Strategiyani boshida tushuntiraman. 1 million so'm balansimizda bor. Har kim o'zini balansiga qarab harakat qiladi. Bizda o'z 1 million so'm borligi uchun biza 1 million so'mdan 3 ming so'm stavka qilib 10 marta yutqazishimiz kerak. Ya'ni 30 ming so'm boy berishimiz kerak. Chunki bu o'yinda doimiy yutqazishlar 10 taligidan keyin yutuq albatta tashlaydi. Shunda yutqazib 30 ming so'm yutqazadigan bo'lsak, hozir balansimizda 970 ming so'm qolishi kerak. Biz o'shani kutamiz. Agar yutuq berib qolsa 20 koeffitsiyent yoki 10 koeffitsiyent 3 ming so'mga chiqib qolsa, xuddi o'shandan minus qilasizlar, yana 30 ming so'm yutqazib berasizlar. Pol emas, atak o'sha yutgan pulingizdan bir o'sha 30 ming so'mini yutqazib bersangiz bo'ldi. Ketdik bo'lmasa. Balansimizda to'g'ri 970 ming so'm pul qoldi. Endi yoniga bitta nolni qo'yib, biz katta pul yutishga harakatimizni boshladik. Pulimizni 2 hissaga bo'shiramiz. Pulimizni yana 2 hissaga bo'shiramiz. Oy. Yaxshi. Omad albatta, pulim tugab qolishi ham hech gap emas edi. Buni bir omad deb qabul qilasizlar. Har bir depozitingiz uchun 500 dollar bonus olishni istasangiz, xohlagan bukmekerizdan COS23 promo kodi orqali ro'yxatdan o'ting. Har kuni keshbeklar, kazino uchun maksimal bonuslar faqat bizda promo kodda. Telegram havolasi video kommentariyasida. Tak. Yana 30 ming so'm xuddi shu tartibda yutqazib berishimiz kerak. 80 ming so'm, 2380 ming so'm bo'lsa, 2350 ming so'm pulimiz qolishini kutamiz. Pul yutdik, 8 koeffitsiyent yutdik. Endi biz o'zgartiramiz taktikamizni. Endi mana shu 2380 98 ming so'mdan 30 ming so'm ayirib o'shani yutqazib beramiz. Yana pul yutdik. Endi bizlarning balansimizda hozir 2 million 400 2 million 380 ming so'm qolishini kutamiz. Yana pul yutdik. 16 koeffitsiyent chiqib qoldi. Biz endi 2 million 410 ming so'm qolishini, 16 ming so'm qolishini kutamiz. Yana o'zgardi. 20 ming so'm qolsa bo'ldi. O, yana o'zgardi. 30 ming so'm. Точно 30 ming so'mdan sal ziyodroq bo'lsa ham yutqazib berdik. Endi esa 30 ming so'm qo'yagidek tartibda ketamiz. Pulimizni 2 hissaga oshiramiz.
pulumuz yana ikki hissaga oshiramiz. Pulumuzu yana ikki hissaga oshiramiz. Sal riskli joyi bor. Davay, davay, davay. Davay. Oxirgi pulimizni ham tikishga majbur bo'ldik. Strategiyamizni biz pulimizni uji normalni ko'taruvdik, vaqtni to'xtatmaganligimiz uchun pulimizni yutqazib qo'ydik. Bu safar bundan-da yaxshiroq tartibda xuddi shu strategiyani chiqarishga harakat qilaman. Videomizga like bosinglar. Telegram kanalimiz video kommentariyasida bo'ladi. O'tib albatta obuna bo'lib qo'yinglar. Yaqinda biz 20 million so'mlik rozig'ish o'tkazmoqchimiz. Rozig'irishimizda qatnashish uchun albatta Telegramimizga obuna bo'lib, shartlar bilan tanishib chiqishingiz mumkin. Omad hammaga sog' bo'lasiz.